Bu narsani ko'pincha qayerda ishlatasiz? Bu narsani ko'proq sport zalda ishlataman. O'lib ket, murdashow. Kuniga necha marta ishlatasiz? Kuniga shu bir ikki mahal. Bir ikki mahal, ha? Bu narsa o'zi sizga nima beradi? Bu narsa menga, nima deydi, energiya beradi. Energiya. Ko'p ko'raman, Saturn bilan birga yurasizlar. Mana shu narsani deb Saturndan voz kechib yuborgan bo'larmidi? Bu narsani debmi? Ha. Yo'q. Juda qiyin narsalar u. Qiyin narsa. Qiyin narsa, aka. Bu narsani ko'chada ochiqcha ishlatasizmi yoki yashirinchami? Bu narsani endi ochiqcha ishlataman. Hech bir, qarang, foydalanib bu narsadan to'y ma'rakaga borganmiz? Foydalanibmi? Qiziq savol. Borganman. Bu narsani deb kimlardan voz kechgan bo'lardingiz? Bu narsani debmi? Ha, ko'p narsadan voz kechib yuborsa bo'ladi. Endi bilmadim, endi o'ylab ko'rish kerak. Aka, rasmga qarashingiz mumkin. Nima bor? Yo, ko'ringda rasmni. Bunaqa narsa qilmangiz, yo'q. Hammasi hazil. Obunachilarga tilaklaringiz, aka. Obunachilarga ishlaringizga omad, gazini bosingizlar. To'g'risi kutmagandim, kayfiyatim shunaqa bir boshqacha bo'ldi. Ko'rib, mana bu ayniqsa tuflini ko'rib, bu narsani nimada ishlatasiz, aka? Ishlaringizga omad, charchamang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.